Zamonaviy klinika, aniq tashxis, professional mutaxassislar. Bunda siz nimani tasavvur qilasiz? Albatta, bu Buxoro davlat tibbiyot instituti klinikasi. Ko'p qavatli zamonaviy klinikamizning birinchi qavatda joylashgan qabul diagnostika bo'limida 19 nafar tor soha mutaxassislari, 20 dan ortiq tibbiy tekshiruv apparatlari mavjud bo'lib, salomatligingizni bizga ishonishingiz mumkin. Eng so'nggi zamonaviy tibbiy texnikalar yordamida bemorlarga aniq tashxis qo'yiladi. Sizning sog'ligingiz bizning ustuvor vazifamiz. Buxoro davlat tibbiyot instituti klinikasi ishonchli tanlov.